چی درو دو دوختی؟ ما خوازه اوزمو ته سلفی خوالی خواه؟ با باشنم دریاد تاشقن سولر تلقن اتال میمنه حق شش اکه اتش قلدی لبه بار یالین نم قامن اکه یقنده پریزیدنت سایلوه کم گواز برس؟ نمه ایده Aytdim de, men chi? Shavkat aka Mirziyoyevga ovoz beraman. Shunaqa. Nega aynan ularga ovoz berasan? Meni ham sizga o'xshab yashagim kelyapti. Qale. Mayli, yaxshi qolinglar. Daryo toshqin, suvlar to'lqin, o'tolmayman. Agar siz ham yaxshi yashamoqchi bo'lsangiz, Shavkat Mirziyoyevga ovoz bering.